Milliy matbuot markazida O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi Senatining mahalliy hokimiyat vakillik organlari faoliyatini kuchaytirishga ko'maklashuvchi komissiyasining brifingi o'tkazildi. Anjumanda komissiya raisi jurnalistlarga joriy yilning avgust-sentyabr oylarida Oliy Majlis Senati kengashi hamda Toshkent shahrining barcha tumanlari mahalliy kengashlarining qo'shma majlislarida muhokama qilingan masalalar va qabul qilingan qarorlar yuzasidan axborot berdi. Yangi maqsad oldidan mavjud masalalar yechim topish. Bugungi taraqqiyotimizning muhim mexanizmi. Oliy Majlis Senati vakillarining Toshkent shahri va tumanlarining iqtisodiy ijtimoiy ahvolini o'rganish jarayonlari ham ana shu qarashlar asosida kechdi. Axborotda aytildiki, Toshkent shahrida doimiy aholi soni 2.10 million nafardan ziyodni tashkil etadi. Ulardan 1.10 million kishi mehnatga layoqatli, 1.10 million nafari ish bilan band aholi, 99 ming aholi esa ishsiz, 90 mingdan ortiq kishi mehnat migranti hisoblanadi. Bu raqamlar poytaxt aholisini bandligini ta'minlash borasida mavjud muammolar borligini ko'rsatmoqda. Toshkent shahri bo'yicha faqatgina 91 ming fuqaro jamoat ishlari jamg'armasi hisobidan bir martalik va vaqtinchalik ishlarga jalb qilingan. Bu yo'nalishda mavjud imkoniyatlar to'liq ishga solinmagan. Joriy yilning birinchi yarmi yakunlariga ko'ra norasmiy band aholi soni 141 ming nafardan ziyodni tashkil etgan. Uy-joy kommunal xizmat ko'rsatish vazirligi tomonidan poytaxt tumanlarida olib borilgan ishlar haqidagi axborot ham ommaviy axborot vositalari vakillariga taqdim etildi. Jumladan ko'p qavatli uylarni kuz-qish mavsumiga tayyorlash dasturi doirasida bajarilishi lozim bo'lgan ishlarni moliyalashtirish uchun qariyib 158 milliard so'm yoki rejadan tashqari 103% kredit mablag'i ajratilganligi bu e'tiborga bog'liq holatdir. Biroq shunga qaramasdan belgilangan vazifalarning yarmidan ko'pi 51% bajarilmagan. Xususiy uy-joy mulkdorlari shirkatlari faoliyati ham tahliliy tanqidiy ko'rib chiqildi. Jumladan Toshkent shahridagi mavjud 1440 ta shirkatdan 304-tasi moliyaviy ahvoli qoniqarsizligi sababli kredit ajratilmagan. Ularning aksariyati Mirobod, Shayxontohur, Chilonzor, Sergeli va Yunusobod tumanlaridagi shirkatlardir. Moliyalashtirish masalalari hal qilingan bo'lishiga qaramasdan ayrim tumanlardagi shirkatlar tomonidan 2018 yilda ko'p qavatli uylarni ta'minlash dasturi doirasida belgilangan tadbirlar to'liq bajarilmayotganligi ham jiddiy tanqid qilindi. Bu yo'nalishdagi ishlar asosan Yashnobod, Chilonzor, Sergeli, Bektemir va Shayxontohur tumanlarida paysalga solinayotgani qayd etildi. Qo'shma majlisda mazkur yo'nalishdagi ishlarning borishi qoniqarsiz deb topilib, mavjud muammolarni tez hal qilish, jumladan kuz-qish mavsumiga tayyorgarlik ko'rish ishlarini uzog'i bilan shu yilning 25-sentyabriga qadar to'liq yakunlash, xususiy uy-joy mulkdorlari shirkatlari faoliyatini tanqidiy o'rganish va samaradorligini oshirish choralarini ko'rish bo'yicha mas'ul vazirlik, idoralar hamda sektorlar rahbarlariga aniq vazifalar belgilab xususiylashtirilgan korxonalarga ko'maklashish va raqobatni rivojlantirish davlat qo'mitasi tomonidan Toshkent shahrida jami 505 ta mahallada 3 mingdan ziyod foydalanilmayotgan bo'sh turgan obyektlar aniqlangan. Jumladan ularning 335 tasi davlat tasarrufidagi obyektlar bo'lsa, 800 dan ortig'i ilgari xususiylashtirilgan, 1300 ga yaqini mulkdorlarning o'zlari tomonidan qurilgan hamda qariyb 550 tasi egasiz bino inshootlardir. Bo'sh turgan va foydalanilmayotgan davlat mulki obyektlari hamda yer maydonlari salohiyatli investorlarga imtiyozli sharoitda, jumladan nol xarid qiymatida berish orqali yangi ishlab chiqarishni tashkil etish. Egasiz obyektlar holatini har tomonlama o'rganib, ularni buzish yoki tegishli tumanlar hokimlari balansiga o'tkazish orqali ishga tushirish masalalari qo'yildi. Ishlab chiqarish va tadbirkorlikni rivojlantirish maqsadida tegishli sektorlarga har biriga 20 million AQSh dollaridan kam bo'lmagan miqdordagi xorijiy investitsiyalarni jalb qilish choralarini ko'rish bo'yicha aniq vazifalar yuklatildi. Bo'lib o'tgan qo'shma majlisda Vazirlar Mahkamasi hamda Toshkent shahar hokimligiga tumanlardagi respublika va Toshkent shahar darajasida hal etiladigan masalalar yechimiga qaratilgan yo'l xaritalarini tasdiqlash va amalga oshirish topshirilgan. Bundan tashqari, respublika ishchi guruhi tomonidan xonadonlarni o'rganish va aholi bilan bo'lgan yuzma-yuz muloqot davomida 21 mingdan ziyod muammo aniqlanilgan. Shuningdek, ijtimoiy obyektlar, ko'p qavatli uylar, ko'chalar va boshqa joylar bo'yicha 11 mingdan ortiq muammoli obyektlar aniqlangan.
Ko'rilgan tezkor choralar natijasida ayrim muammolar bevosita joyda hal etilgan. Qo'shma majlislarda bugungi kunning dolzarb mavzulardan biri aholining sog'lom ovqatlanishi hamda sog'lom turmush tarzini qaror toptirish masalasi alohida muhokama etilgani haqidagi axborot ham ushbu brifingda taqdim etildi. Toshkent shahridagi umumiy ovqatlanish joylari va oziq-ovqat mahsulotlarini tayyorlash korxonalaridagi sanitariya holatlarini tanqidiy baholangani ham qayd etib o'tildi. Ommaviy axborot vositalariga berilgan ma'lumotlarga ko'ra, poytaxtimizning barcha tumanlarida o'tkazilgan qo'shma majlislarda Toshkent shahrida oilaviy tadbirlarni tartibga solish va namunali o'tkazilishi deputatlar va jamoatchilik tomonidan nazorat qilinishini kuchaytirish vazifasi ham belgilangan. Brifing yakuniga ko'ra, Senatning mahalliy hokimiyat vakillik organlari faoliyatini kuchaytirishga ko'maklashuvchi komissiya bu yo'nalishdagi ishlarini davom ettiradi. Erishilgan natijalar haqidagi ma'lumotlar esa ommaviy axborot vositalariga taqdim etib boriladi.